Spin Master namoyish etadi. Oy, men yaxshiman. Sarguzashtlar qafasiga xush kelibsiz. Sarguzashtlar ko'rfazi shaharchasi orqali o'tayapman. Qabul. Voy! Juda ham sovuq. Qornimga gazli suv to'kilib ketdi. Voy! Muncha mustek. Voy! Ehtiyot bo'l, mitti voy! Asl media nuqtanet taqdim etadi. Yordam beringlar. Ana xolos, ishlar pachava-ku, juda chatoq. Oy, xayrli tong, oshna. Nazarimda siz o'ta xavfli vaziyatga tushganga o'xshaysiz. Politsiya chaqiring. O'tuvchilarni ham, hammasini chaqiring. Siz sarguzashtlar ko'rfazidasiz. U yerda biz kuchukchilar patrulini chaqiramiz. Kimni chaqiramiz? Demak, kuchukchalar boshlaymiz. Birgalikda ishlaymiz. Rocky, ko'prikni to'sib, harakatni nazorat qil. Xo'pmi? Wow, xo'p bo'ladi. Zuma qara, suvda hech kim bo'lmasin. Ko'prik ostini ham tekshir. Xo'p bo'ladi. Atrof toza. Bo'g'achi, endi sen sumkadagi maxsus arqonni ishga solib, haydovchini qutqar. Dov yuraklik bilan ishga kirishaman. Wow, maxsus ilgak. Janob, xavotirlanmang, sizni qutqaraman. Oh, rahmat, rahmat. Nihoyat yordam keldi. Ko'pakku. Umuman olganda men kuchukchaman, janob. Itni bolasi, undan ham battar. Juda qo'rqasiz, shuning uchun gapingizdan xafa bo'lmayman. Endi keling, sizni chiqarib yuboraman. Chamdam, ya, haqiqiy qutqaruvchilarni kutaman. Voy, fikrimdan qaytdim. Sen bilan ketaman. Arqon ko'pga chidamaydi.
Tezroq poygachi, uni olib chi. Hozir chiqyapmiz. Vahima qilmang, xotirjam bo'ling. Qo'limdan kelmaydi, qo'rqyapman. Unda bu sizga yoqmaydi. Tamam o'zing, tamam. O'zlaringiz ochishingiz mumkin. Iye? Vay tereke kalmış. Aferin küçükçeler patrulü. Hem orta benzin yok yaptı. Ya bu benzin emas. Men taşıydıken yük Kanada'nın saf zarang sirope. Dümakını kurutuş gerek. Bizge vafliler, pankek ve karsıdaktanlar gerek buladı. Bo'ldi Mittivoy, hammasi joyda. Endi chiqishing mumkin. Seni yaqinlaring yoniga qaytaramiz. Mana shunday. Afarin kuchukchalar. Qutqaruvni muvaffaqiyatli uddaladik. Sarguzashtlar shaharchasi. Kechirasiz, Jano. Nimanidir tushirib qo'ydingiz? Yeb oldim. Nari tur, hot dog. Dog? Qog'ozni olib, chiqindi chelagiga tashlang. Nima? Olmasam-chi? Unda o'zim sizni o'sha chelakka solib qo'yaman. Menga noqshilar kerak emas. Hoziroq olaman. Mana oldim. Rahmat. Shahrimiz haqida qayg'urish hammamizning burchimiz ekanini unutmang. Poyst platformaga kirib keldi. Meni bekatim. Yaxshi qoling. Men o'zgaraman. Ishoning. Sarguzashtlar shahrida saylovlar kuni boshlandi. Men Martin McGregor bosh maydondan jonli efirdaman. Hayratlanarli burilish yetakchi nomzod byulletenda atiga birgina ism ortishi shov-shuvsiz g'alaba qozongan yangi mer Hamdinger bo'ldi. Marhamat. Mer Hamdinger. Oy! Nomini o'z yoqqungina aynitadi. Itlarga mumkin emas. Yangi merning buyrug'i. Uzr, nima dedingiz? Eshitganing, itlarga mumkin emas. U mushuklarni sevadi. Davol. Nayloj, qoidaga amal qilamiz-da. Yaxshi qolinglar, janoblar. Ko'rdingmi? Itlarga bu yerda kim xo'jayin ekanini ko'rsatib qo'yish kerak. Sen emas. Bu yerda men xo'jayinman. Yo'q, men xo'jayinman. Yo'q, men. Menman deyapman. Men. Marhamat. Menman xo'jayin. Yo'q, menman. Men. Olib kelganingiz uchun rahmat. Arzimaydi, azizam. Kechirasiz, o'tkazib yuboring. Uzr, kechirasiz. O'tib olay. Men pastaman. Marhamat, qarshi oling. Tanishtirishga muhtoj bo'lmagan shaxs. Axir u sayyoramizdagi buyuk inson va bu men. Rahmat, rahmat. Shu xolosmi? Dastavval meni yangi mer sifatida saylaganingiz uchun har biringizga rahmat aytmoqchiman. Voy, byulletenda sizning ismingizdan boshqasi yo'q edi-da. Baribir, faqat bitta ism tanlash mumkin edi-ku, xullas. Farqi yo'q. Men saylovda halol va adolatli g'alaba qozondim. Balki unchalik halol emas-da, lekin kim ham buni bilib o'tirardi. O shahar sarguzashtlar shahri deb ataladi. Lekin uni nimasi sarguzashtli? Haqiqat shuki, u juda zerikarli. Kutubxonalar zerikarli. Muzeylar zerikarli. Itlar uchun maydonchalar zerikarli.
Bundan zerkarlisi yok. Lakin teşvişlenmeyin. Ben serkuzaşlar şaklıka serkuzaşlarını kaydıraman. Ve bu işini tüketkenimde bunu hatta tanımay kalasızlar. Küçükçeler patrolü kanda yardım gerek. Nima? Qo'ng'iroqlarga o'zingiz javob berasizmi? Haqiqatan yaxshi, hatto xayolimga ham keltirmagandim. Haqiqatan ajoyib. Nahotki qarshimdagi kuchukchalar patrulda bo'lsa, men haqiqiy muxlisangizman. Buni tasavvur ham qila olmaysiz. Senga qanday yordam bera olamiz? Xo'sh? Men ismim Livi Stiva, sarguzashtlar shahridan qo'ng'iroq qilyapman. Juda rasvo ish bo'ldi. Hamjirgirni mer qilib saylashdi. Hamjirgirmi? Axir u butun merlar tarixidagi eng yomon merku. Hatto undan ham battar. Ha, nimasini aytasiz? U juda rasvo. Butun shaharni yakson qiladi. Iltimos, bizga yordamingiz kerak. Kelinglar. Sarguzashtlar shahri xavf ostida. Olg'a kuchukchalar, otlaninglar. Axir jasur kuchukchalar hamma ishni uddalaydi, to'g'rimi? Ha! Voygacha, senga nima bo'ldi? Men bormayman. Lekin borishimiz shart. Bu yerdagilarga kerakmiz. Men endi sarguzashtlar shahriga qaytmayman. Voy, voygacha. Unga nima bo'ldi? Voygachimiz sarguzashtlar shahrini yoqtirmaydi. U yer haqida unda yomon xotiralar qolgan.